بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد الله سبحانه وتعالى دم هذا السلام بس الوابي للصيب كتاب نوقش تدوامي تامس كتاب ذكر ده فايدة دار عقدة وتوده وتكن دارس مزده وشنا وتس تورتة فايدة نوقش نكامس يستفايدة دن وتس بيشنش فايدة كدودك الخامس والثلاثون أن ذكرى abda va ala firasihi. ya'ni zikrni foydalaridan yana biri zikr bandani to'shakda ustida o'tirgan joyida uni sayr qilib olib ketadi ya'ni o'zi o'tiribdi lekin e, sayrda u davom etayotgan bo'ladi va fi suqihi bozorida bo'lsin yoki bo'lmasa sog'lom holatida yoki kasal holatida bo'lsin ne'mat va lazzat holatida bo'lsin tirikchiligida bo'lsin va vaqiyamii va o'sha qiyam degani shu mashni bir turi ham ya'ni ishlarni bajarish holatlarida bo'lsin va o'tirgan holati bo'lsin yotgan holati bo'lsin safarda bo'lsin iqomat holatida bo'lsin farqi yo'q bandani sayr qilib olib ketaveradi demak amallarni ichida butun vaqtlaru holatlarni umumiy o'z ichiga qamrab oladigan zikrdak narsa yo'q zikr butun holatlarni qamrab oladi hattoki u banda to'shagini ustida uxlab yotgan holatida ham sayr qilib olib ketaveradi bu odam g'aflat bilan birga qiyomda turgan namozda turgan odamdan o'tib ketadi bu uxlagan holatda tong ottiradi u butun karvonlardan o'zib ketgan bo'ladi haqiqiy millovachchalar holati ekanda uni ko'rgan odam uxlab yotibdi bu g'ofil deb o'ylaydi ko'p uxlaydigan g'ofil deb o'ylaydi aslida mana buni o'qimagan odam tushunmaydi u bo'lsa to'shakni ustida chalqancha yotibdi uxlab darsga ham kelmagan zikr qilyapti chunki va mana u bo'lsa qiyomda turgan g'ofil qiyomda namozda turgan odam u karvonni eng oxirida qolib ketadi oxirida tong ottiradi bu alloh taoloni fazli o'zini xohlagan kishisiga beradi hikoya qilinadiki obidlardan biri obidlardan biri boshqa bir obidlardan birisini uyiga mehmon bo'lib tushdi haligi obid kechasi bilan namoz o'qib turdi qiyom namozda turdi manai odam bo'lsa to'shagida chalqancha yotdi bu uxladi ikkovi ham tong ottirganda unga obit bu karvon sendan o'zib ketdi degan yoki shunga o'xshagan bir gapni aytuvdi bunisi aytdiki asosiy narsa fiman va fiyman mufi musofir bo'lib kechasi tunab kechasida ertalab karvon bilan birga tong ottirgan odamda emas asosiy narsa kechasi to'shagini ustida tunab kunduzi karvondan o'tib ketgan holat ya'ni qatarrakb degani karvondan tamom karvonni orqada qoldirib o'zi ketib yuborgan odamda asosiy narsa ya'ni karvonda turish emas karvondan o'tib ketganda gap men yotgan joyimda sendan o'tib ketdim demoqchida ho'p mana bu shunga o'xshagan gaplarni to'g'ri bir tushunish o'rni bor <laughs> mahmal sahih degani to'g'ri bir mahmal o'rni degani gapni hamal qilish o'rni ya'ni o'zbekchaga aytsak buni tushunadigan ya'ni tomoni bor va noto'g'ri tushunayotgan tomoni ham bor bu gapni ya'ni bu deganiki amal qilmay yotaversa ham bo'lar ekanda amal qilmagan odam amal qilgan odamdan yaxshi ekanda degan tushuncha kelib qolsa bu fost bo'ladi kim uni mana bunday tushunsaki to'shagida chalqancha yotib olib uxlagan odam bu kechasi bilan duo qilib qiyomda turib chiqqan odamdan o'tib ketadi deb tushunsa gapni o'shanga yo'ysa bu botil gap bu noto'g'ri balki bu gapni tushunish o'rni shunaqa bo'ladiki tushunchasi mana bu to'shagida chalqancha yotgan odam qalbini olloh robbi azi vajallaga bog'lagan bo'lsa va al habbata vahab ya'ni qalbini to'rini arshga olib borib ulab qo'ygan bo'lsa va qalbi arshda atrofida maloykalar bilan tavof qilib chiqqan va u odam dunyodan g'oyib bo'lgan dunyoyu dunyodagi narsalardan g'oyib bo'lgan degani u umuman dunyoda dunyodagi narsalarni o'ylamagan hech ham qalbi ollohga bog'langan lekin nimada yotibdi joyida bu odam kechasi qiyomda turishdan birorta bir sabab bir to'sqinlik qilib qolgan masalan bir og'riq bo'lganmi yoki sovuq bo'lganmi qiyomda man qilayotgan bir sabablar uni man qilib namoz o'qiyolmay qolgan bu odam yoki bo'lmasa o'ziga dushman uni ko'rib ya'ni ushlab olishidan qo'rqinch bo'lishi mumkin sabab yoki bundan boshqa qanaqadir uzrlar bo'lgan bo'lishi mumkin mana bu odam to'shagida yotibdi lekin qalbida bo'lsa olloh biladigan darajada narsalar bor bu odamni qalb degani o'sha qalbni to'g'ri degani ya'ni butun qalbini to'rini o'sha ollohga bog'lagan va yana bittasi bor qiyomda turadi namoz o'qib tilovat qilib lekin qalbida riyo va kibr va talabul jah obro'yni talab qilish va odamlar o'rtasida maqtanchoqlikni talab qilishdan olloh biladigan darajada narsalar bor yoki uni qalbi bir vodiyda yuribdi jismi bo'lsa boshqa bir vodiyda ya'ni xayol joyida emas odamlar umuman boshqa narsani o'ylab namoz o'qiydi shak shubha yo'qki mana bu uxlagan odam tong otturganda mana bu qiyomda turgan odamdan ko'p ko'p bosqichlar marhalalar o'zib ketib tong ottirgan bo'lishida shak shubha yo'q bunaqa holatdagi odam odamdemak amal nima qalblarga ko'ra bo'lar ekan badanlarga ko'ra emas ya'ni asosiy narsa turgan narsaga bo'ladi ya'ni asosiy e'tiborli narsa bor narsaga ya'ni uchib ketadigan shudringlarga emas atlal ya'ni bu deganiki shudring tushgan bo'lsa ham keyin bir quyosh tushsa ham ko'tarilib ketadiku uni hech e'tibori yo'q uni ammo turadigan amma amma zabadu fa va fil ard turadigand o'sha asosiy narsa foydali narsa narsada va bil avval asosiy e'tiborga olinayotgan narsa birinchi harakatlantiruvchi bilan bo'ladi ya'ni birinchi harakatlantiruvchi ya'ni nima uchun odam o'shani qilgan degan muharrikil avval degani bu ishni nima qilishga nima tezladi uni qoyim turgan odamni nima tezladi riyo tezladi demak bu namoziga qaramaymiz uni tezlagan birinchi uni undagan narsaga qaraymiz riyosiga qaraymiz amana u odamni joyida yotishga nima olib keldi bu odam fikr qilish uchun yotibdi qalbi ollohga bog'lanib ya'ni e'tiborli narsa o'sha turgan joyidagi odamga qaraydi joylarga emas e'tiborli narsa sokinda odamiga qaraydi azma demak zikr ichida yashirinib turgan qasdni qo'zg'abyuboradi vaha va yashirincha bo'lgan muhabbatni u qo'zg'aydi ya'ni ko'rsatadi degan chiqaradi va va o'lib qolgan talabni tiriltiradi degandek to'g'ri ya'ni ma'no umumiy ma'no tushunarli asosiy narsa zikrda zikr insonni o'shanaqangi holatlarga undaydi degani qaysi foydani o'qisangiz shu foydani o'zi yetadi zikrni fazliga deb qolaganda odam o'ttiz oltinchi foyda zikr bu zikr qiluvchi uchun dunyoda nur bo'ladi va uni qabrida ham nur bo'ladi unga oxiratida ham nur bo'ladi sirot ko'prigida uni oldidan yurib boradi nuri qalblar ham qabrlar ham alloh taoloni zikrichalik narsa bilan yorishmadi alloh taolo aytadiki o'zi asli o'lik bo'lib keyin biz uni tiriltirib unga u bilan odamlar ichida yuradigan nur qilib bergan odam zulumotlarda uni misoli zulmotlarda bo'lib undan chiqolmaydigan bo'lib qolgan odamday bo'ladimi ya'ni bu deganiki hidoyatda vahiyga amal qiladigan hidoyatdagi odam zalolatdagi odam bilan bir xil bo'ladimi ya'ni halol pokiza yuradigan yaxshi odam qayerdayu bir alkash qayerda masalan harom xarish yuradigan hech narsadan farqga bormaydigan odam qayerda birinchisi bu mo'min kishi bu olloh taologa bo'lgan iymon bilan allohni muhabbati bilan ma'rifati va zikri bilan qalbi nurlangan odam ikkinchisi bo'lsa ollohdan g'ofil odam ollohni zikridan allohni muhabbatidan yuz o'girgan odam demak asosiy narsa va sha'nu kullu sha'n degani eng asosiy en narsa va eng asosiy nima najot nurda bo'lar ekan va kullu shaqo va eng uh, haqiqiy ya'ni haqiqiy deymiz ekanda haqiqiy holat asosiy holat va haqiqiy nojot uh, nurda bo'ladi va haqiqiy baxtsizlik bo'lsa o'sha nurni yo'qotishda bo'ladi o'sha nurni yo'qligida bo'ladi shuning uchun ham nabiy sallallohu alayhi vasallam robbisi taboraka taolodan nurni so'rash paytlarida uni go'shtlarida qilishligini nurni suyaklarida paylarida sochlarida badanlarida quloqlarida va ko'zlarida va min tepasidan ostidan o'ngidan so'lidan orqasidan oldilaridan qilishlik hattoki vajaalni nuro hatto meni nur qilgin degan gaplarida rasululloh mubolag'a qilar edilar judayam mubolag'a qilib nurni so'rardilar hamma tomondan nur bo'lishini so'rardilar tafsilotini ham mubolag'a qilardilar deganda tafsilotida ham juda ham mubolag'a qilib so'rardilar degani ya'ni nurni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham ko'rinib turgan va ko'rinmay turgan barcha zarralarida nurni olloh qilib berishini so'radilar va uni butun hamma jihatlaridan hamma tomonlaridan o'rab turadigan qilib qo'yishini va rasulullohni o'zlarini turishlarini va butun jumlasini hamma joyni nur qilib qo'yishini so'radilar molekulalargacha hamma narsa mayda hamma narsalargacha juda ham mubolag'a qilib işte so'rashda bu nurni nurun demak olloh azu vajallani dini o'zi nur kitobi nur rasuli nur va o'zini do'stlariga tayyorlab qo'ygan hovlisi porlab turadigan nur alloh olloh taboraka taolo osmonlar va yerni nuri ollohni ismlaridan nur ismi bor va butun zulmotlar ollohni yuzini nuridan yorishib ketgan nabiy sallallohu alayhi vasallamni toif kunidagi duolarida keladi butun qorong'uliklar undan yorishib ketadigan seni yuzingni nuri bilan panoh tilayman va unga dunyoyu oxiratni ishi unda solih ya'ni nima yaroqli bo'ladigan nuring bilan panoh tilaymanki menga seni g'azabing tushishidan yoki menga seni g'azab g'azab sahat ham shu g'azab o'zbekchada yomon ko'rishing menga tushishidan lakal utbao ya'ni qaytish senga hatto sen rozi bo'lguningcha vala havla vala quvvati deb duo qiladilar şey. ya'ni utba har xil aytilgan ekan shu utbani ma'nosida ba'zilar ruju debdi qaytish senga hatto rozi yani, bo'lguningcha şey yoki o'sha olloh subhanava taolo itoblaydigan ishni qilaveradi rasululloh tarafidan unga yaxshi sabr bo'laveradi yana itoblaydigan narsa bo'ladi sabr bo'laveradi hatto rozi bo'lguningcha men o'shanda turaman degani hatto rozi bo'lguningcha sen nima qilsang o'zingni qo'lingda deganida bu ya'ni qaytish ham iltijo o'rni ham hammasi senga hatto rozi bo'lguningcha mendan rozi bo'lsang bo'ldi degani vala havla vala laylun vala nahr robbilaringni huzurida kecha va kunduz degan narsa yo'q u zot nur osmonlar va yerni nuri ollohni yuzini nuridandir ba'zi mana shu asarni lafslarida keladi osmonlarni nuri ollohni yuzini nuridan deb keladi buni usmani darimiy zikr qilgan alloh taolo aytadiki va ashroqotil ardu bi nuri robbiha yer robbisini nuri bilan yorishib ketdi degan agar robb tabaraka va taolo qiyomat kuni bandalar o'rtasida ajrim qilish uchun kelsa ollohni nuri bilan yer yorishib ketadi yerni yorishishi o'sha kundagi yorishishi quyosh yoki oy bilan emas chunki quyosh o'zi o'rab qo'yilgan uğra, o'ralgan bo'ladi oy nima nuri so'ndirilgan bo'ladi va ularni nuri ketgan bo'ladi ollohni toboraka taoloni hijobi o'zi nurdir ollohni hijobi nur agar o'zi hijobi bo'lgan nur hamma joyda yorishtirib yuboradi agar u nurni ko'tarsa hamma narsa kuyib ketadi ollohni nuridan hech narsa dash berolmaydi unga abu musal ashariy aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizni ichimizda beshta kalimani aytib turdilar aytdilarkiyanam olloh uxlamaydi va uxlash ollohga hech ham loyiq bo'lmaydi lekin olloh taolo tarozini qesdi adolat tarozini tushiradi ko'taradi ya'ni bu degani deganida kimnidir ko'taradi kimnidir tushiradi shu boshqaruvda ta alloh taolo kimnidir xor qiladi kimnidir aziz qiladi kimdir qamaydi kimnidir qamoqdan chiqaradi kimdir o'ladi kimdir tug'iladi o'shanday alloh taologa kunduzni amalidan oldin kechani amali allohga ko'tariladi va kechani amalidan oldin kunduzni amali ko'tariladi allohni hijobi nurdir agarda bu nurni agar o'sha hijobda agar ochsa allohni yuzini nurlari unga xalqidan ollohni ko'rishi yetib borgan joyigacha kuydirib yuboradi ya'ni bu degani hech nima qolmaydi degani olloh qayergacha ko'radi desa banda qayergachadir ko'radi lekin alloh taoloni basoridan ko'rishdan nima uzoqda qoladi hech narsa uzoqda qolmaydi ya'ni qayergacha ko'rsa o'shancha joydagi narsa kuyib ketadi keyin mana bu oyatna o'qidilarki bu olovni oldidagi odamga va atrofidagilarga baraka berildi degan muso alayhissalom mana bu hijobni nurlanishi ollohni yuzini nuri bilan bo'ladi ya'ni o'sha olloh taoloni hijobi nur bo'lgan hijobni nuri ham ollohni nuridan agar u bo'lmaganda edi allohni yuzini nurlari subohatlari va nuruhu ya'ni subuhat ham o'zi shu nima anvar nur ma'nosida nurlari unga ollohni ko'rishi yetib borgan joygacha kuydirib yuboradi shuning uchun ham alloh tabarak taolo toqqa qiyo boqqan paytda tajalli qilgan paytda va hijobdan ozgina ochgan paytda yerdagi tog' erib ketdi va tadak taka va mayda mayda bo'lib ketdi va rob tabaraka va taolo uchun turib beraolmadi toq bu narsa ibn abbosni na, olloh va taoloni ushbu oyatidagi aytgan gaplarini ma'nosi la tudrikuul absor degan oyatda ollohni ko'zlar idrok qilolmaydi deganda de, aytdilarki ibn abbos bu olloh azu vajalla agarda o'z nuri bilan tajalli qilsa ya'ni nuri bilan agar qarasa unga hech bir narsa dosh berolmaydi degan bu ibn abbos roziyallohu anhuni juda ham tushunchasini bir badia degani go'zalligidan tushunchasini yaxshiligi chuqurligi va u kishini zakovatini juda ham nozikligidanki kayfala qanday u kishi bunday tushunchaga kelmasin rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishiga olloh qur'onni tavilini qur'on tafsirini o'rgatmoqligini duo qilgan bo'lsalar ya'ni o'rgatsin deb duo qilgan bo'lsalar qanday u kishida bunday tushuncha bo'lmasin bu robtabaraka taolo qiyomat kuni ko'zlar bilan ochiqchasiga ko'riladi lekin ko'zlar uni idrok qilishi mustahil bo'ladi ya'ni va in vain agar ko'rsa ham ko'z ko'radi lekin uni idrok qilolmaydi idrok boshqa narsa ya'ni fal idroku wa amrun ruya idrok degani bu ko'rishni orqasidagi boshqa bir ish ya'ni ko'rdi degani idrok qildi degani emas bu ko'radi idrok qilaolmasli mumkin mana masalan vahadiy shams quyosh valillahi masal wallah, ala alloh taologa hech narsa o'xshatilmaydi ya'ni bu qiyos qilganda masalul ala qilib turib agar quyoshki shunday bo'layotgan bo'lsa endi allohni nima deysiz degan ma'nodada shu ma'noda tushuntiriladi mana quyoshni biz ko'ramiz lekin u asli haqiqatni nima ekanligini idrok qilolmaymiz va buni yaqiniga ham borolmaymiz idrok qilishni yaqiniga ham borolmaydiz nimaligini hech kim bilmaydi uni yaqinlasha olmaydi hech kim u nechi ming gradus issiq u uni yaqiniga ham hech narsa tekshirib borayotgan narsa yo'q shuning uchun ham ibn abbos u kishidan ruyai haqida so'ragan kishiga va avroda alayhi unga mana bu la tudrikuul absor <laughs> ko'zlar uni ko'rolmaydi deyaptiku deb ishkal keltirganda ibn abbosga alloh taoloni ko'ra bo'lmaydi deb mana bu oyatni dalil absorni keltirganda aytganlarki yo'q alasta fao u kishi aytdilarki osmonni ko'ryapsanmi degan u ha degan sen idrok qila olyapsanmi deganda yo'q degan shunda aytdilarki alloh taolo yana ham buyukroq va ulug'roqdir sen osmonniki qilinmaganingdan keyin ollohni qayerdan idrok qilasan alloh subhanava taolo o'zini bandasini qalbidagi nurga bir zarbil masal keltirdi masalan la yaqiluhu illal olim odamlar tushunadigan bir chiroyli bir nima zarbil masalni keltirdi alloh subhanauva taolo aytadiki val ard alloh osmonlar va nur, uh, yerni nuri ollohni nurini misoli zarbil masal qilinganda misoli xuddiki bir mishkotga o'xshaydi ya'ni nur mishkotga o'xshamaydi xuddiki nurni zarbi masal qilinsa bir mishkot bor mishkot degani devorni ichidagi tokcha chiroq qo'yiladigan nima tokcha deymiza endi chiroq qo'yiladigan fmisba u tokchada chiroq turibdi almisbahu fiaa chiroq shishani ichida shisha bo'lsa go'yoki u durlik bir yulduz kabi durdan bo'lgan durlik yulduzga o'xshaydi shishalik muborak daraxtdan ya'ni zaytun daraxtidan sharqiy ham emas g'arbiy ham emas dunyoni u tarafi ham emas g'arb tarafi sharq tarafdan ham emas ya'ni uh, markazdan bo'lgan mana bu shom diyorlarini ulamolar aytadiki shom diyorini zaytuni muborak ekanligi shu oyatdan ishora uh, deydi na sharq tarafdan emas g'arb tarafdan ham bo'lmagan muborak zaytun nimasidan daraxtidan yonadi agar unga hali olov kelib tegmasdan turib ham haligi yog'ni tiniqligidan o'zi yorityoraman deydi nurun ala nur nur ustiga nur ya'ni zaytun yog'ini o'zi tiniqligi yarqirab uyda o'zi yoritaman deb turibdi u chiroqdi keyin olov yonsa nur ustiga nur bo'ladi <yahdi> alloh taolo o'zini nuriga xohlagan kishini hidoyatlaydi va alloh taolo odamlarga zarbul masallar keltiradi olloh har bir narsani biluvchi zotdir degan bu zarbulmasalni biz tushunsak agar juda bir ajoyib bir narsani alloh taolo bizga zarbul masal qilib beryapti ubay ibn kab Ka aytadiki ollohni e, musulmon kishini qalbidagi nurini misoli bu degan ya'ni hozirgi fitratga misol degan ya'ni go'yoki musulmon kishini qalbidagi ki fitrat o'sha toza bir yog' yarqirab o'zi yoritaman deganday fitrat o'zi ko'rsatib turadi hamma narsani agar bu ko'rsatib turgan toza fitratga agar osmondan vahiy nuri kelsa nurun ala nur bo'ladi va mana bu narsa bu mo'min kishini qalbiga alloh taolo joylashtirgan uh, nur ya'ni ma'rifat nuri muhabbat nuri iymon nuri bo'ladi va allohni zikr qilish nuri bu olloh subhanava taolo ularga tushirgan ollohni nuri ya'ni bu vahiy nuri bo'ladi mana bu bilan insonlarni olloh taolo tiriltirdi va ularni odamlar o'rtasida yuradigan qildidemak bu nurni aslisi ularni qalblarida o'zi bor ya'ni fitrat nuri keyin uni moddasi yana kuchayadi va yana ham ziyodalashaveradi hattoki ularni yuzlariga a'zolariga badanlariga ko'rinib ketadi nur balki ularni kiyimlari hovlilarida nur ko'rinadi uni jinsidan bo'lgan odamlargina uni ko'ra oladi ya'ni qalbida nifoq bo'lgan qalbi quflangan odamlar bu nurni ko'rmaydi va boshqa xalqlar bo'lsa buni yo'q deb inkor qilib turadi qiyomat kuni bo'lsa mana shu nur yana ularga zohir ko'rinadi va ularni sorabi ra ularni iymonlari bilan bu nur oldilaridan yuradigan bo'ladi endi fi zulmatil jisri o'sha nima ko'prikni sirot ko'prigini zulmatida hatto o'sha ko'prikdan o'tib bo'lgunlaricha bu nur ularni iymonlari bilan birga nur oldilaridan yoritib ketadi qiyomat kunida bu nur ularni dunyodagi qalblarini quvvatli va zaifli bo'lganlik darajasiga ko'ra bo'ladi ya'ni qancha qalbini iymoni kuchli bo'lsa nuri shuncha qiyomat kunida uzoq uh, bo'ladi zaif bo'lsa zaif bo'ladi ulardan uh, kimisini nuri quyosh kabi bo'ladi yana boshqasiniki oydek bo'ladi boshqasi yulduzlardek bo'ladi yana boshqa biri chiroq kabi boshqasiga oyog'ini bosh barmog'ichalik nur beriladi bir marta bir yoritadi bir qarasa o'chib qoladi ya'ni qilib imaylab o'sha nur bilan qorong'ida yo'l topib borish kerak a'ni sirot ko'prigidan o'tish kerak mana shu nur bilan bu agar dunyoda uni nurini holati bo'layotgan bo'lsa agar bu narsa dunyodagi nurni holati shu bo'layotgan bo'lsa demak nimada ham uh, jisrda ham ya'ni sirot ko'prigi ustida ham xuddi shuni miqdorichalik beriladi ya'ni ya, dunyoda o'zi asli nur bu qalbdagi iymonchalik bo'lyaptiku kimni iymoni kuchli bo'lsa ko'proq narsani ko'radi ko'p narsa unga ayon bo'ladi oxiratda ham xuddi shunday sirotdan o'tishda mana shu miqdor bilan bo'ladi balki bu uni nurini ayni o'sha nurni o'zi u unga endi ko'zga ko'rinayotgan bo'lib hozir oldiga olib kelib qo'yildi ya'ni qalbdagi nurni o'zi endi qiyomat kuniga borganda u o'sha nurni o'zi shundoq nima hissiy bo'lib ko'zga ko'rinadigan bo'lib odamni oldiga qo'yiladi qo'yiladimunofiqni dunyoda bir sobit turadigan nuri bo'lmaganligi uchun balki uni nuri faqat zohirda bor lekin botinda ichida nur yo'q o'zi asli nur emas u xuddi haligi yaldiroq qo'ng'iz bo'ladiku uni cho'g' deb o'ylaydi odam xudi o'shanga o'xshatsa ham bo'ladida yaldiroq qo'g'izni yaldiroq qurtlar bo'ladi maymunlar nia tagiga qo'yib puflaydiku yonsin deb munofiqni nurini o'shanga o'xshatsangiz bo'ladida ichida yo'q o'zi aslida u cho'g' emas ishlasangiz issiq ham emas muzday bo'ladi u lekin ko'rgan odam uni nima deb o'ylaydi ko'rgan maymunlar uni chu'g' deb o'ylaydiana unga munofiqqa ko'rinishi nur beriladi lekin maaluhu ila zulmati va oqibati zulmat va ketish bo'ladigan nur ko'rinishi nur lekin oqibatda ketib qoladigan bir nur beriladi vadorob alloh alloh azu vajalla mana shu nurni va uni joyini o'rnini ya'ni joyi mo'minni qalbiku bu nurni o'zini va uni joyini va uni ko'tarib yuruvchi mo'minni o'zi mo'min kishini va uni moddasini oladigan kuchi moddasi zaytn yog'i dediku mo'minni nimasi fitrat bu o'sha moddasini zarbul basal qildi xuddiki bir tokchaga al fil yani va bu degani mishkat degani devordagi bir nima teshik joy fahiya ma bu insonni qalbini zarbul masali bu ya'ni ko'ksini insonni go'yoki ko'ksi devorni ichidagi o'sha chiroq qo'yiladigan tokchaga o'xshaydi bu mo'min kishini ko'kragi mishkati mana bu tokchada zujaja bir shisha bor eng shishalarni tozasidan u hattoki u durlik yulduzga o'xshatilgan oqligida musaffoligida shunchalik oq va musaffoligida durlik yulduzga o'xshatilgan qalb bu qalbni misoli yani bu sadri, ya'ni masalul qalb degani go'yoki o'sha chiroq qo'yayotgan tokcha bu mo'min kishini sodiri ya'ni ko'ksi u ko'ksini ichida chiroq bor degani u chiroq qalb ya'ni va shu bihat shubihadujaja bu shishaga o'xshatilgan chunki u mo'minni qalbidagi bo'lgan sifatlarni jamlagan shisha ya'ni mo'minni qalbida bor bo'lgan sifatlarni shisha jamlaydi u narsalar nima sifatlar musaffolik va juda ham noziklik va salobat va pishiqlik ham juda ham nozik degani yupqa ingichka pishiq o'sha musaffoligi bilan haq va hidoyatni ko'ra oladi va unda o'zini o'sha yupqaligi bilan yumshoqlik va rahmat va mehribonchilik hosil bo'ladi mehribonlik hosil bo'ladi qatib ketgan emasda qattiq emas qalbi va ularga o'sha salobati bilan bilanqattiqligi bilan allohni dushmanlariga jihod qiladi ularga qattiq qo'l bo'ladi va haqda qattiq turadi va yaslubu fihi va haqda juda ham mustahkam chidamli bo'ladi mana bu bilan o'sha salobati bilan bu ishlarni qiladi uchta sifat qarang birinchisi musaffoligi ikkinchisi uni riqqati riqqatinimaii nozikligi va pishiqligi shu sifatlardan birorta sifat boshqa sifatni yo'qotib yubormaydi va unga teskari kelmaydi balki bir birini quvvatlaydi bir birini nima qiladi yordam beradi bir biriga xuddi olloh aytganday kofirlarga qattiq qo'l o'zaro o'rtalarida rahmli degani kabi mo'minni qalbidagi mana shu sifatlar bir biriga teskari emas ya'ni qalbi yumshoq bo'ldi degani sinib ketadigan bo'ldi degani emas bu yoki sinmaydigan mustahkam bo'ldi degani yumshoqlik yo'qolib qoldi musaffolik yo'qolib qoldi degani emas bu ham musaffo ham o'ta yupqa ya'ni yupqa bo'lganda ko'rinadida narigi tomoni ya'ni bu deganiki o'sha yupqalik bilan mehribonchilik paydo bo'lyapti musaffolik bilan uh, musaffolikdan o'sha ilm paydo bo'lyapti ma'rifat uh, salobatidan paydo bo'lyapti o'sha qattiqqo'llik alloh taolo aytadikiolloh taolo tarafidan bo'lgan rahmat sababli ey rasululloh siz ularga muloyim bo'ldingiz agar siz qo'pol dag'al qalbi qattiq bo'lganingizda edi ular atrofingizdan tarqab ketgan bo'lardi degan va alloh taolo aytadiki ey payg'ambar ey nabiy kofir munofiqlarga qarshi jihod qiling va ularga qattiq qo'l bo'ling dedi va asarda keladiki qalblar alloh taoloni yerdagi idishlari ollohga eng bu qalblarni sevimlisi yupqasi mustahkami va musaffosi mana shu uchta sifat eng yaxshisi shu uchta sifatga ega bo'lgan hozir bularni sharhladik ya'ni araqquha degani raqiq mana ama e, bu riqqatdan rafat rahmat shafaqat chiqadi mehribonchilik chiqadi va aslo bu sulbdan jihod va qattiq qo'llik kofirlarga qattiq qo'l bo'lish chiqadi va asfa musaffo bo'lishdan bunda nima amallar chiqdi hidoyat va haqni ko'rish chiqdi va hadal endi bu qalbni muqobilida bu tomonida qarshisida ikkita yomonlangan qalb bor fi tarafay naqidin ya'ni naqizni ikki tarafida degani bu narsa ya'ni uni qarama qarshi tarafida deymizda bir biriga qarama qarshi bo'lgan ikkita yomon bir qalb bor ularni bittasi qalbun fihi bir qalb borki tosh qalb qattiq unda hech bir rahmat yo'q na ehson yo'q yoki va yok. bir yaxshilik ham yo'q uni bir musaffoligi ham yo'qki u bilan haqni ko'radigan balki u juda ham uh, jabbor ya'ni uh, zo'ravon johil qalb haqni biluvchi ham emas va xalqqa rahm qiluvchi ham emas va buni qarshisida bir suvlik bo'lgan zaif qalb bor ya'ni bir biriga to'g'ri kelmaydigan ikkita qalb bor bular ikkala qalb ham bir biriga teskarida ikkovi ham bu buyoqdagi mo'minni qalbini teskarisida turibdida lekin bu ikkovsi ham bir biriga to'g'ri kelmaydi o'zi uni qarshisida suvlik zaif qalb bor la fihi unda na quvvat bor na o'zini tutib turish bor balki har qanday suratda shaklni qabul qiladi ya'ni har qanday shaklga kira oladi suvda u masalan unday qilsa yumaloq bo'lib qoladi bir qarasangiz uzunchoq qaysi idishga qo'ysangiz o'sha shaklga kirib qoladi masalan qaysi idishga qo'ysangiz o'sha shaklda oladi va uni mana bu suratlarni saqlab qolish quvvati ham yo'q ya'ni masalan yumaloq idishga solib qo'yib keyin to'ksangiz yumaloq bo'lib tushmaydi tushganiizda uzunchoq bo'lib ketasiz ashrab ketadi masalan va boshqaga ta'sir qilish quvvati ham yo'q u bilan masalan suv bilan birovni ursa bir og'ritib qonatmaydi ham va kullu ma khalatahu fihi unga aralashgan narsa unga ta'sir qiladi ya'ni suvga bitta tomchi qizil narsa tomib ketsa qip qizil bo'lib ketadi sariq narsa tomib ketsa sap sariq bo'lib ketadi ya'ni kimni yoniga borsa o'shinga o'xshab qolaveradida u bir betayin odamni oldiga borsa betayin bo'lib ketaveradi namozxonni yoniga kirsa namozam o'qib yuoveradi bazan o'shanaqa kim anavisi bo'lsa ta'sirlanib ketaveradi men qoviyin va qonvao quvvatli bo'lsin yoki zaif bo'lsin ta'sirlanib ketaveradi toyib va hobis bilan ham masalan bir paqir suvga bir tomchi bovul tomsa najisga aylanib qolaveradi shuncha suv toyib bo'lsa toyibga ham aralashaveradi hobisga ham aralashaveradi vafi misbahun endi zujajada haligi shishani ichida chiroq bor bu chiroq degani nurul fil bu haligi nima pillikdagi nima nur fatilani pillik chiroqni ichidagi pillikdagi nur vahiya hamilatuhu mana bu o'sha nurni ko'tarib olib keluvchi narsa o'sha pillik ya'ni nurni o'sha olib keladida ko'tarib chiqadi mana shu nurni moddasi bor ya'ni nimadan oziqa oladi bu nimadan yog'dan vahiya zaytun bu zayt bu eng joylarni mos joyidagi zaytundan siqib olingan joylar adalil adailamakin degani eng joylarni eng nima munosib joydan eng yaxshi joydan olingan quyosh unga tegadigan avval nahar va oxirau quyoshni avvaliya ham oxirida ham quyosh unga tegadigan joy ya'ni la sharqiya va la g'arbiya degani faqat ertalab quyosh tushib unga kechqurun tushmaydigan emas yoki kechqurun tushib abiddan keyin tushib ertalab tushmaydigan emas ya'ni ertalab ham tushadi oxirida ham tushadi dehqonchiliklarda bu narsa ikki tomondan ham quyosh masalan ertalab chiqqanda ham tushsa bu yoqqa o'tganda ham tushsa bu zo'r hosil bo'ladi deganida de. ha ya'ni masalan terak kelgan bo'lsa terakni bir tomoni masalan ertalab chiqqanda terakni bu tomoni bir o'n metrgacha <laughs> hosil bo'lmaydi va quyosh buyoqqa o'tgandan keyin bu tomoni bir o'n metrgacha boyagidey o'tadi o'sha quyosh tushmagani uchun daan keyin tushmagani mana shunday joyni yog'i eng yog'larni musaffosi tozasi va eng ichiga aralashgan narsalardan uzog'i bo'ladi ya'ni toza degani bu ham eng musaffo va eng toza yoq bo'ladi hattoki u musaffoligidan hali olov kelmasdan turib yoritib yuboraman deydi mana bu chiroqni nurini moddasi bu ya'ni chiroq nimadan yorishadi desangiz zaytundan zaytun ham manaqa zaytun ya'ni buni dinga qiyoslab aytsak endi buni bu modda biz masalan mo'minni qalbi yorishadigan modda agar vahiy bo'layotgan bo'lsa bu keladigan vahiy la sharqiya va la g'arbiya deganday ifrot va tafridni o'rtasida ya'ni vasotiya bo'lgan vasot bo'lgan din bu bil hanifiyati qulay na bu tomonga o'tib ketgan emas na bu tomonga o'tib ketib jabr qilib yuborgan emas na erkakka o'tib erkakni haqqini berib yuborib ayolnikini olib qolgan emas yoki ayolnikini berib erkaknikini ay qisib qolgan emas jamiyatlarni qaysi biriga qarasangiz va sharqiyg' yoki la sharqiy hech qaysi yo'q haq huquq degan narsa yo'q ho'p ya'ni mo'min kishini qalbidagi bu chiroqni nurini moddasi ham u vahiy daraxtidan xuddi shunday olinadi bu narsalarni eng barakada kattasi va eng in inhirof yo'ldan ozishdan uzog'i ya'ni bu vahiy unda yo'ldan ozish adashish degan narsa yo'q balki u ishlarni eng o'rtachasi eng adolatli eng afzali bo'ladi nasroniylarni Nasirani aynishiday şey aynigan burilib ketgan burilishiday haqdan burilganday burilib ketgan emas yahudlarni de burilishiday burilib ketgan emas balki ik ik bu ikkita mana shu narsalarda ikkita yomon tarafni o'rtasida bu tomoni ham yomon ketgan bu tomoni ham yomon ketgan vosot o'rtasi mana bu narsa iymon mo'min kishini qalbidagi iymon chirog'ini moddasi bu ya'ni qarang moddani qayerdan oladi o'sha zaytdan oladi bu zayt vahiy zayti bu ya'ni o'zi aslida bu fitrati ham insonniki o'zi asli bir vahiy bilan birlashadida borib mana bu yog'ni endi musaffoligi shunchalik qattiq bo'lib ketdiki hatto o'zicha yoritibyuoraman deb turibdi keyin unga olov aralashuvdi ya'ni vahiy olovi bu endi aralashuvdi fa va u bilan uni yoritish yana ham qattiqlashib ketdi va u bilan olovni yoritish moddasi kuchayib ketdi ana shunday bo'lgan paytda kanadalika ana shunday bo'lgan paytda nur ustiga nur bo'ldi va mo'min kishi ham xuddi shunday uni qalbi yorituvchi bo'ladi haqni o'zini fitrati va aqli bilan bilib bilioan deb turadi ya'ni haqni biladigan darajada bo'lib turadi fitrati lekin uni o'zidan ya'ni o'zidan bir modda bo'lmay turadi addatul vahiy keyin vahiy moddasi kelgan paytda uni qalbiga aralashgan paytda va holatat bashashatahu qalbni o'sha de, bashasha degani nima qabul qilishiga aralashgan paytda qabul qilish deymiz bashashani ya'ni xursand bo'lib qalbni qabuliga aralashgan paytda degani qalb uni qabul qilib qalbga singan paytida nuron bil wahyi, ala alloh taolo unda yaratgan fitrat nurini ustida vahiy bilan bu nur yana ziyoda bo'ldi vahiy bilan uni nuri ziyoda bo'ldi va unga vahiy nuri fitrat nurini ustiga jamlandi nur ustiga nur bo'ldivahi bu odam endi vahiy bilan gapiradigan bo'lib qoldi agar unda bir asarni eshitmasa ham ya'ni to'g'ri gapiraman umar roziyallohu anhu qanday masalan hatto u kishini aytgan gaplari bilan oyat nozil bo'ldi mana bu narsa o'sha fitrat nurida keyin asarni eshitadi aynan o'sha fitrati unga guvoh bo'lgan fitrati uni ko'rsatgan narsaga mutobiq bo'lib mos bo'lib turib vahiyni kelganligini eshitadi fayakun nura alar nur. yana nur ustiga nur bo'ladi bu odam bir narsada bir hukm chiqaradi keyin eshitsa rasululloh xuddi shunday qilgan ekan deb mana bu nur ustiga nur xursand bo'ladi inson mana bu mo'min kishini holatiki haqni o'zini fitrati bilan umumiy holatda ko'ra oladi ya'ni mujmal holatda haqni umuman ko'radi keyin asarlar dalillar buni tafsiloti bilan mufassad butun tafsiloti bilan kelganligini eshitadida uni vahiy shahodatidan bo'lgan iymoni va fitrat shahodatida bo'lgan iymoni keyin paydo bo'ladisha yoki uni iymoni o'sha vahiyni shahodatidan va fitrat shahodatidan paydo bo'ladi ya'ni hosil bo'ladi buni fitrati o'sha vahiydan kelib chiqqan va fitratdan kelib chiqqan iymon hosil bo'ladi aqlli odam mana bu buyuk oyatni o'ylab ko'rsin va uni mana bunday ulug' bir ma'nolarga bunday sharif ulug' ma'nolarga mos kelganligini o'ylab ko'rsin olloh subhanava taolo osmonlar va yerdagi o'zini nurini zikr qildi va mo'min bandalarni qalbidagi nurni zikr qildi

butun olamni butun tarafi hamma taraflari tepayu past taraflari hamma joyi u bilan yorishgan ko'zlar bilan ko'rilingan maxsus nurbu ikkita katta nur bittasi ollohni nuri vahiy nuri insonni ichidagi fitrat nuri bu ko'zga ko'rinmaydi bittasi maxsus nur butun osmonlaru yerni hamma joyni yorishtiradigan ko'zimiz ko'rib turgan nur ikkala nur من ابو كلاسك كتا نور احدهما اعظم من الاخر بري كنستن كتا لقل يعني بري كنستن كتا وكما انه اذا فقد احدهما من مكان او موضع لم يعيش فيه ادمي ولا غيره خدش شلردن اكلا نوردن قيس بر اجر بر جايدن يا بر اجر غايب بوسا يوغ بوسا وشا جايدا ادم زاتا باش خاصي يعني اجر حسي نور بوسا ادم زاتا حيات بوميد hozir hayotda yerda nur bo'lmasa yorug'lik bo'lmasa hayot bo'lmaydi xuddi shunday vahiy bo'lmasa ham hayot bo'lmaydi u hayotni boridan yo'g'i yaxshi chunki hayvon bu, bu, bu mana shu nur bor joyda hosil paydo bo'ladi va zulmat joylari bo'lsa allati la yushriqu alayha nur e, zulmat joy ya'ni unga hech bir nur tushmaydigan yoritmaydigan zulmat joylar unda ana unday joylarda hayvon yashamaydi ya'ni tirik jon yashamaydi va hech ham yerda hosil paydo bo'lmaydi xuddi shuningdek qaysiki ummat agar undan vahiy va iymon nuri yo'q bo'lgan bo'lsa va qaysiki qalbdan mana shu nur yo'q bo'lgan bo'lsa u o'lik chorasizki u o'lik jamiyat o'lik qalb deyiladi unda ham hayot yo'q degani deganixuddiki unda nur bo'lmagan joyda hayvonni bir tirik jonni hayoti bo'lmagani kabi hissiy nur bilan ma'naviy nurni bir biriga qanchalik e, bog'lab qo'ydi zar bo'lmasal masala alloh subhanava taolo hayot bilan nurni birga keltiradi xuddiki olloh auaa aytgani kabi avamankana maytan f avval o'lik edi keyin biz uni tiriltirgan va unga odamlar orasida u bilan yuradigan nur qilib bergan kishi zulmotlarda bo'lgan va undan hech ham chiqolmaydigan darajada holatida zulmotlar ichida bo'lgan kishini misolidek bo'ladimi bu odam ya'ni bu qanday qayerda yo bunisi qayerda va xuddi shuningdek alloh olloh a aytgan gapi va kadalika ilayka min xuddi shuningdek biz sizga muhammad sallallohu alayhi vasallam o'z ishimizdan ruhni biz vahiy qildik ya'ni ruhda mirod vahiy shariat shariatsiz bilmasdingiz kitob nima iymon nima bilmasdiz lekin biz uni bandalarimizdan xohlagan kishimizni unga hidoyatlaydigan nur qildik aytilinadiki ruham min amrina degandagi o'sha amrga qaytar ekan jaalnahudagi hu domir ma'no tushunarli ya'ni biz o'sha sizga tushirgan ishimizni nur qilib berdik deganida bu ya'ni shariat yani, u nur degani yana aytilganki jaalna hudak domir kitobga qaytadi biz bu kitobni nur qildik degani vaqiyla ilal imn iymonga qaytadi degan biz bu iymonni nur qildik degani ma'noni hammasi muhtamal ya'ni to'g'ri kelaveradi va savobu annahu adu i ruh ya'ni bu kishi aytyaptilarki to'g'rirog'i u ruhga qaytadi ya'ni jaalnahu degani biz nimani ruhni hu domir ruhni o'shanda وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به ولكن جعلناه دجان بزء شروخنا نور قلدك بوبلان بلان خوخ لجان بندامز دامز يعني جعلنا الروح نورا يعني روح تم مقصد وحي بز بو وحينا نور قلدك دجان ده وشان ده والصواب انه أعين الى الروح بو زامير روح كقتادة يعني biz mana shu ruhni biz uni sizga vahiy qilgan ruhni nur qildik alloh olloh va taolo uni ruh deb ismlayapti vahiyni nima uchun chunki u bilan hayot hosil hayot hosil bo'lganligi uchun va uni nur dedi chunki bu bilan yoritish va nurlantirish hosil bo'lganligi uchun bular ikkalosi o'zi aslida hayot bilan nur mutalozim yani hayot bilan nur nima mutalozim ya'ni bir biridan kelib chiqayotgan narsa bir birisiz bo'lmaydi qaysi joyda mana shu hayot mana shu ruh bilan bo'lsa o'sha joyda yoritish nurlantirish vujudga kelaveradi qaysi joyda yoritish nurlantirish bo'lsa u joyda hayot vujudga kelaveradi kim agar qalbi bu ruhni qabul qilmasa u o'lik zulmotdagi qalb bo'ladi qorong'ulashgan qalb bo'ladi xuddi kimdiki badani agar hayot ruhidan ajralsa u halok bo'lgan ya'ni yo'qolib ketgan tugab ketgan bo'lgani mana bunga olloh subhana va taolo ikkita masal keltiradi bittasi suvlik masal va biri nariy ya'ni noriy degani olovni masali ya'ni suvni zarbil masal qilib keltiradi vahiyni nurligiga vahiyni hayot ekanligiga va yana bitta zarbil masal noriy degani nima olovlik bir zarbil masal nima uchun buni keltiradi chunki suv bilan hayot hosil bo'lganligi uchun nur bilan bo'lsa yoritish va nur hosil bo'ladi ya'ni binnor yani nor bilan olov bilan nur va ishroq yoritish hosil bo'lgani uchun xuddiki bu narsani baqara surasini avvalida alloh taolo zarbil masal qilgan keltirgani kabi zarbil masal qilib alloh taolo mana bu so'zni aytdi ularni misoli xuddiki bir kishini misoliga o'xshaydi u odam olovni is yoqishdi bu har xil aytilgan ekan tafsirda tavsirda naro degani bir qavmdan borib olov so'ragan olovlaringni berib turinglar men olovni yoqib olay degan keyin u olovni bergan ular olovni olib kelib yoqqan bu odam o'zini masalan kimdandir cho'q olib kelib turib o'zini o'tinini yoqib olgan keyin yoqqan atrofini yorishtirib turgan paytda paytdaolloh ularni nurini ketkizdi ular zulmatda ko'rmaydigan holatda zulmatda tashlab qo'ydi bu munofiq odamni zarbul masala bu inshaalloh hozir buni judayam yaxshi tushuntiradi shayx alloh taolo aytdiki ular nurlarini olloh ketkizdi dedi binarihim demadi ularni olovini ketkazdi demadi balki nima nur ularni nurini ketkazdi dedi chunki o'zi norda olovda kuydirish va yoritish bor ya'ni kuydirish ham bor yoritish ham bor unda yoritish bor bo'lgan nurlantirish bor bo'lgan narsasini ketkazdi va ularga undagi ozor va kuydirishi o'zlariga qoldi ya'ni kuydiradi lekin nur yo'q kuydiradigan nursiz bu munofiqlarni e nimasi bu munofiqlarni hayoti mana shundan iborat ular mo'minlardan olgan foydasi go'yoki mo'min jamiyatda ularni olovidan nuridan foydalandi ular, ular. ayollariga uylandi mol jonlari harom bo'ldi hech kim ularni g'iybat qilmadi molini tortolmadi yashadi o'lsa janozasi o'qildi ularni yaxshilik qildi hamma ehson zakotlardan yeydi go'yoki mo'minlarni olovidan nurdanfoy vahiy nuridan bular foydalandi keyin o'lgan paytda ayni kerakli joyga borgan paytda hattoki qiyomat mavqifida nurlar berilganda qani mo'minlar turinglar nurlaringni olinglar deb ha mo'minlar sizlar ha sizlar ham aytganday o'tinglar sizlar ham qo'shilinglar deb ularga ham nur berildida endi sirotdan o'tinglar dedi shunday yurgan paytda qanchadir joyga borib ularni nuri o'chib qoldi eng kerakli joyda ularni zulmatda o'shanday holat tarqaldi keyin yana ularga haligi yetarli jazo vifaqo bo'lib yonidagilarga nurlaringdan beringlar bizga desa falt orqaga qaytinglar yana nur so'ranglar beradi deyildi keyin ular orqaga qaytgan paytda ana shu sirot ko'prigida shundoq odamlarda mo'minlardan ajralishga majbur bo'ldi ular o'shanday o'tgan paytda o'rtaga keyin devor bo'ldi va min qibalihi alam ma'akum biz birga edikku sizlar bilan birga desa bala fatantum anfusakum deaayat o'shanda keyin ularga aytdilir sizlar munofiq qi'lib yashadinglar deb zarbil masalni chiroyliligini qarang qanday bir odamga tushunarli bo'ladiki ular o'sha hayotda nurni xuddi bir odam birovdan olov so'rab olib o'sha olovdan isindi u olovdan foydalandi qorong'udan yo'l topdi hamma narsani ko'rib foydalandi bu xuddi musofir odam yonidagi odamni olovidan olib foydalanib endi ko'raman deb turgan paytda kerakli paytda lip deb o'chib qolganiga o'xshaydida bu, bu. munofiqlarniki eng eh, mayakun eng hojat kerak bo'lgan paytda qiyomat kunida ularga band beradimunofiqlarni ham holati xuddi shunday bo'ladi hularni iymonlarini nuri nifoq bilan ketdi va qalblarida kufr harorati kufrni kuydirishi shak shubhalardi harorati qalblarida qaynab qolaverdi va ularni qalblari bu olovni issiqligidan ozoridan va olovni issiq shamollaridan alangasidan dunyoda kuyib ketgan suliyat degani ya'ni erib kuyib ketgan degani qiyomat kuni alloh taolo uni qalblargacha teshib kirib boradigan yondirilgan olovda do'zaxda alloh taolo qalblarni kuydiradi bu dunyoda iymon nuri u bilan hamroh bo'lmagan balki u nurdan bu odam ajrab chiqqan va u bilan nurlangandan keyin bu odam ajralgan odamni misoli bu munofiqni holati haqni bilib keyin inkor qilgan iqror bo'lgan keyin uni tan olmagan osom u zulumotlar ichida quloq kar til soqov ko'z ko'r holatda bo'ladi xuddiki alloh taolo ularni kofir birodarlari do'stlari haqida bi aytgani kabibizni oyatlarimizni yolg'onga chiqargan odamlar zulumotlar ichida quloqlari kar tillari soqov bo'lgan holda bo'ladi ya'ni go'yoki shunday ular quloq eshitmaydi ko'z ko'rmaydi shuncha oyatlar atrofida bo'lyapti bu odam ko'r shuncha narsani eshityapti quloq kar kofir bo'lgan odamlarni zarbi masali xuddiki bir odamga o'xshaydiki ya'ni hayvonlar eshitmaydigan faqat eshitsa ham u baqiriq chaqiriqni va nidoni eshitadigan misolga o'xshaydi ya'ni bir odam tuyalarda haydab ketyapti oldida bir to'da chorva ketyapti orqadagi odam deb baqirsa tuyalar nimani eshitadi orqadan kelayotgan ovozda tovush dua va nida faqat lekin nima deyapti bu odam u narsaga tushunmaydi ya'ni xuddi da'vat ularga xuddi tuyaga haligi qulog'iga nog'ora chirtyapmanmi deydiku ana shunday bo'ladi ularga foydasiz degani <Summon> fahum ular quloqlari uh, kar tillari soqov ko'zlari ko'r bo'ladi shuning uchun ham ular aqli ishlamaydi aqli ishlamaydi hayotda yashaganda kaso kaszoman degan odamlar qarasangiz umuman aqlsiz mana hozir kofirlarni holatiga qarang xitoyu yaponu boshqa qaysi kofirga qarasangiz haqiqatda shunday bir aqlsiz holatda yashayotganligini ko'radi odam olloh taolo munofiqlarni holatini ular nur ularga yorishtirgandan keyin chiqib ketishda ya'ni bihalin o'sha chiqib ketishdagi holatlarini shunday bir kishini holatiga o'xshatdiki munofiqlarni holatini nar olovini so'rab olgan odam va uni nuri undan atrofidagi narsalarni yorishtirgandan keyin nuri ketib qolgan odamga o'xshatdi ya'ni bir odam boshqalardan olov so'rab olib olovni yoqib olib turib endi atrofni ko'raman isinaman deb turgan paytida kerak paytida olovi lip pitib o'chib qolgan odamni misoliga o'xshaydi munofiqlarni misoli chunki munofiqlar musulmonlarga aralashishi bilan ular bilan birga namoz o'qishlari bilan ular bilan birga ro'zalar tutishi qur'on eshitishlari va ular islom shoirlarini islom udumlarini ular kuzatib turishlari va islomni alomatlarini manor degani o'sha belgi alomatlarini islomga dalolat qilayotgan narsalar amallarini kuzatib turishlari bilan ular bu nurni bu yorug'likni ko'rishgan va nurni ko'z bilan ko'rgan ular shuning uchun ham alloh taolo ular haqida aytadiki fahum la yarjiun deydi ular qaytmaydi endi deydi ya'ni la yarjiun degani avval bir joyda bo'lib turib ketib ketgan odamga aytiladida de qaytmaydi degani ya'ni ular haqqa qaytmaydi degani demak oldin qayerda bo'lgan degani oldin haqda o'tib ketgan haqdan degani haqda bo'lib o'tib ketgan nasib qilmagan ularga haq o'sha chunki ular islomga aralashgandan keyin islom bilan nurlangandan keyin islomdan ajraldi ular demak bular unga islomga hech qachon qaytib kelmaydi mana bunday odam ming yil yashasa ham alloh hidoyatlamas ekan haqni ko'rib o'tib ketgan odam bu boshqa bilmay haqni topolmay yurgan odam boshqa bo'ladi alloh taolo kofirlarni haqida aytadiki fahum la yaqilun deydi ular aqli ishlamaydi deydi chunki ular islomni o'zi tushunmagan islomga kirmagan islom bilan nurlanmagan balki ular kufr zulmotida davom etib kelyapti quloqlar kar tillar soqov ko'zlar ko'r bo'lib kalomini o'zini kalomini qalblarni kasalliklariga shifo qilib qo'ygan zotni poklayman ya'ni qarangki allohni kalomi qanchalik qalblarni kasalligi shifo va imani va haqoiqihi munadiya iymon va uni iymon haqiqatlariga chaqiruvchi qilib qo'ydi o'zini kalomini va abadiy hayotga va doimiy ne'matga chaqiruvchi da'vatchi qilib qo'ydi va to'g'rilik yo'liga hidoyatlovchi qilib qo'ydi o'zini kalomini iymon nido qiluvchisi ularga eshittirgan ularga ya'ni u shunday nido qilgan gapirganki agar u tushunadigan bir quloqlarga uchraganda edi va yetib borganda edi bu iymon nido qiluvchisi o'zi yetarlicha eshittirib qo'ydi agar uni kalla bo'lsa odamda masalan tushunadigan qalb bo'lsa eshitadigan quloq bo'lsa o'zi yetarli gap yetib keldi va shafat mavaizul quran va qur'on maizalari o'zi shifo bo'ldi qachon faqat quluban min o'zini adashishidan xoli bo'lgan agar qalblarga tushiraganda edi qur'on mavuzalari o'zi shifo bo'luvdi o'zi lekin qalblarga shubha va shahvatlarni dovullari esdi ya'ni shubha shahvat dovullari bularga butun shamollari kelib nurlarini o'chirib yubordi va bu nimani o'sha qalblarni chiroqlarini o'chirib yubordi bu shamollar va g'ofil kishilarni qo'llari keyin unda imkon topdi johillarni qo'llari imkon topdida u qalblarni rushtini to'g'rilik eshiklarini quflab uh, qo'ydi keyin uni eshitma buni eshitma bu yoqqa borma bunga ko'rma qarama deb odamlarni qo'rqitib o'sha haq kelayotgan eshiklarni ularga quflab qo'ydi v u kalitlarni yo'qotib yubordi ya'ni quflab kalitni suvga otib yubordi yo'q va bu qalblarni kasb qilgan narsalari qalblarga zang bo'lib ustim ustun bo'lib botib ketdi endi unga na kalom foyda qildi falam unga kalom foyda qilma gap endi foyda qilmaydi va adashish shahvatlari bilan va botil shubhalari bilan mast bundan keyin mana shundan keyin endi qalblar malomatga malomatlashga quloq solmadi ya'ni uni tanbeh berib voy sen qaytgin to'g'ri bo'lgin degan malomatlarga quloq solmaydigan bo'lib qoldi va voidat bu qalblarga tig' va qurollardan ya'ni kamon o'qlaridan ko'ra qilich tig'laridan ko'ra unga ta'sirliroq o'tkirroq bo'lgan maizalar bilan vaz qilindi lekin jaholat va g'aflat dengizida o'ldi bu qalblar va havo nafs va shahvat asirligida o'ldi o'lgan odamni jarohatlashda hech qanaqa og'riq bo'lmas ekan deydi ya'ni bu masal bu she'r bu zarbil masal deb qolgan ya'ni o'lgan odamni har qancha jarohatlasangiz ham unga nima farqi bor endi shunday allohu alam